Assalomu alaykum, okalar. Bugun обзор imizda BYD Seagull mashinasi, okalar. Mashinamizni qora rang, 2023-yil, 8,5 ming пробег, xudo xohlasa, ideal holatda, родной краска, okalar. Narxi ham, xudo xohlasa, максимальный yuvosh. Необычный, скромный, zo'r. Qaranglar, chiroyli. Ortiqcha ta'rif yo'qda, sababi yangi mashina, baribir yangi mashina. Zo'r mashina qaysi desa, yangi mashina deyishadi. Xuddi shunaqa, okalar. 8000 kilometr bu mashinaga, adashmasam, пробег emas. Orqa faralari ham juda ham chiroyli. Interyeriga keladigan bo'lsak, скромный. Сиденья larimizda кожаный сиденья, perforatsiyasi bor. Темный синий bilan qora kombinatsiya qilingan. Беспроводной зарядка lar, o'zini magnitofoni, климат-контроль zonasi, ruli juda ham chiroyli, круиз контроль lari bor va o'zini kichkinagina monitori ham bor. Стеклоподъемник larni ko'taradigan rejimlar va боковой larni boshqaradigan rejimlargacha bor. Okalar, mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 700 AQSh dollari. BYD Seagull. Egalari nomerini yozib qo'yaman, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Arzon aka xizmatinglarda.